Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Demak, 2.70 ga 1.50 заказ prinsipimiz Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumani Tolli mahallasiga sotildi. Xo'p, bu prinsipimiz reshotkalari bir qator ko'p qilingan, taglari qalinlik, yonlari qalinlik. Xo'p, umumiy ko'rinishi prinsipimizda фаркоп larni KAMAZ sharavali variantda qilib berganmiz. Elektrik ishlarni qilib berdik. Oldilariga balonchalarni qo'yib berdik. Xo'p, bu prinsipimiz заказ asosida tayyor bo'ldi. Prinsipimizning afzallik tomonlari: oldi швеллер, orqasi швеллер, yon ramalari швеллер, old tortich uchalasi ham mana 1, 2, 3 hammasi швеллер. Ko'rishingiz mumkin. Oslari труба и risorlari traktor tilishga risor. Ступица miz труба ni ichiga uyib kirgizilgan ступица miz. Труба ni ichiga uyib kirgizilgan, baquvvat holatda. Ko'rishingiz mumkin. Amaki, prinsip ma'qul bo'ldimi? Bo'ladi, zo'r. Yoqdimi sifati? Bo'ladi. Rahmat. Xo'p. Rahmat, rozimiz. Arava yaxshi ekan, zo'r ekan. Tayyorlanishi sifatli. Ha, necha kunda tayyor bo'ldi? Necha kun bo'ldi bugun? 3 kun bo'ldimi? 3 kun bo'ldi. Kecha tayyor bo'lib turgan. U kecha tayyor bo'luvdi o'zi. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Qarshi avtoprinsip kanaliga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.